Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda Krasnoyarsk degan tomonda Ivan hamda Ivan bo'lgan ekan. Kunlardan bir kuni Dyatkolga Ivanning o'gay onasi Ivanni o'rmonga adashtirib kelishni buyuribdi. Ivan bechora xafa bo'lardi, Ivan esa mazza qilardi. Ivan, sen shu yerda o'tirib tur. Men o'tin terib kelaman. Xo'p, dadajon. Bolam, padaroq ko'rsang bo'lmaydimi, uyat bo'ladi. Hech narsa qilmadim, Qorbobo. Sovqotmayapsanmi? Uyimizda gaz yo'q. O'rganib qolganman. Sen yolg'izmisan? Onam bor bemehr. Otam esa xotin quli. Meni uyga sig'dirishmayapti. Ha, uying yo'qmi, bolam? Ha, bolam, ha, bolam. Yaxshi bola ekansan, mayli, unda senga bir yaxshilik qilay. Mana senga ipoteka xizmatdan uy. 10 yil muddatga to'lab bemalol yashab yuraverasan, bolam. Lekin men hech qayerda ishlamayman-ku. Hech qanday ish joyi kerak emas, patpis. Hech qanday ish joying kerak emas, pasporting bo'lsa bo'ldi, bolam. Shaxsni tasdiqlovchimi? Ha, shunday pasport. Qorbobojon, Qorbobo, sovg'alari bor bobo. Uyda bezarkan archa. Ey ota! Uyi bor Ivanda, nima men Ivanda, ha? Ivandaman. Manga ham toping uy. Tezroq bo'ling, otaxon. Oboring meni o'sha o'rmon. Ey, Dyatqol, man charchadim, bo'ldi, o'tiraman. Ivan, o'tirib tur, men o'tin terib kelay. Ha, davay ishni qil. Ha, Dyatqol, to'xta. 5000 tashlab ket, semchka olay. Pul yo'q, onang olib qoldi hammasini. Va senda qachon bo'lgan? Qachon bo'lgan? Ha, davay, kim menga uyni beradi? Zo'ri kim? Ketis. Kim? Salom, Ivan, meni chaqirdingmi? Sen kim? Men Qorboboman. Sovqotmayapsanmi, bolam? Ya men Ivan desam, sen ham Ivan ekansan. Bu qorda qanday sovqotmaydi? Sovuq. Senga nima kerak, bolam? Ana kerak. Uy ber menga. Nima kerakmish? Uy, Ivanga beribsan-ku, zo'r uy ber. Ha, senday nagli bolani ko'rmagandim. Mayli, senga ham bir yaxshilik qilay. Bir sehrli so'zni aytsang, senda uy paydo bo'ladi. Давай быстрее, давай, братан. Uy, uy, uy. Paydo bo'lgin, huy. Deysan. Прикольно, да? Böyle shuni aytsam beradimi uy? Ha, Давай, men ketdim. До встречи, за праздником. Uy, uy, uy. Paydo bo'lgin, uy. Ha, Ivan, Ivan. Hey ota, menga ham uy bermish, kadastri yo'q emish. Sehrli so'zni aytsam paydo bo'larmish. Qani ko'rsat, ko'raylik. So'ngra baho beraylik. Uy, uy, paydo bo'lgin, uy, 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 paydo bo'lgin, uy. Voy, Ivan. Film tugadi.